Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyhi ve rahmetullah ve berekat. Devam ettiramız. Közde bir qara nuqta ikki o'xshagan narsalarda o'tishligi, yurishligi. Qanday bitta to'siqqa qarab turasiz, haligi narsa sekin boshqa tomonga ketib borayotganini ko'rasiz. Yana to'siqqa qarasiz, yana o'sha narsa chetga paydo bo'ladi, sekin yuradi. Yo bu tomonga, yo bu tomonga o'tishligi. Bu nimadan, nimani bildiradi? Alloh taolo odamning ko'zini nihoyatda chiroyli holatlarda yaratdi, mukammal holatlarda. Ko'z doimiy ravishda, doimiy ravishda o'llanib turadi, doimiy ravishda. Keyin ko'z olmasi, ko'z olmasi chiroyli holatlarda parda yo'ralgan holatda bo'ladi. Ko'zni yurish, ishlash sistemasi haliga bu to'g'risidagi rivoyatlarda keladi-ku. Buxoriy rivoyatlarida keladi, vallohu alam. Tas 400 yil ibodat qilgan odam, qisqasi Alloh taolo unga jannatga kirgizishni to'g'risida farishtalariga aytibdi. Meni rahmatim bilan jannatga kirgizinglar debdi olamdan o'tganda. Haligi inson aytibdiki, "Yo Rabbim, shu men amallarim bilan kirsam. Endi shunday imkoniyatlar qilib berganki, ularga bir daryo katta tosh yetta bitta onordi, har kuni ikkitadan meva soladi, haligiligida quvvatlanadi, ibodatini qilaveradi. Toshlar sajda qilgan, nima qilgan joylari yemirilib ketgan. Shu darajada 400 yil ibodatda o'tgan inson. Endi qisqasi degandan keyin, keyin farishtalarga bo'tti tekshiringlar degan. Tortinglar, taroziga qo'yinglar deganda qilgan shuncha amal ibodati bitta Alloh taoloning bergan ko'z ne'matiga yetmadi. Bir dona ko'z ne'matiga yetmadi. Keyin shunda Aliy odam istig'for aytgan ekan, "Ya Alloh, o'zing kechirgin. O'zingning rahmating bilan kirmasak, biz amallarimiz bilan hech narsa qila olmas ekanmiz." Bu ko'z ne'mat. Qolgan ne'matlarni endi qo'yaverasiz. Har bitta harakat, yurish, turish, boshqaruvlar, ushlashlik. Bu hamma-hammasi bir ne'mat. Qarangki, ko'zda ko'z olmasi bu berilgan juda katta bir ne'matlardan, uni ustidagi parda holatlari. Endi shunday holat bo'ladiki, ko'zda ma'lum bir narsalarni sanchilib qolishligi. Qattiq shamolda yurishlik, boshqa bir holatlarda barbu ochish kerak, ko'rish kerak, yurish kerak. O'shnaqangi holatlarda qattiq shamol, qattiq shabada, qattiq shunaqani evaziga biror bir holatlarni ko'z olmasiga mayda holatda sanchilib qolishligi. Sanchildi, haligi joyda bitib qoldi. Nima bo'ladi desa, xuddi shu qora nuqta hisobida bo'lib haligi narsa yurib turadi. Tushundiradimi? Bunday qarasangiz turadi, hali bir nimes ketmasdan tur, haligi narsani yurish holatini yo ip yo asha qora to'chka nuqtalarda arda baqa yurganlarini, arda baqaki qaraysiz, bir tomonga yo'nalishga ketadi. Ketib bo'ldi desiz, yana haligi joyga diqqatni yana olsangiz, yana haligi joyga paydo bo'ladi, yana yuraveradi. Bu narsalar xuddi o'sha narsani evaziga shikastlanish, ya'ni ko'z pardasini mayda shikastlanishi. Mayda shikastlanish u narsaga quvvat yetmay qoldi, bitib qoldi. Ishda qolib ketib qoldi. Endi unda nima bo'ladi desa, xuddi shunaqa holat kuzatildi. Uni xavfli joyi yo'q, ko'zni xiralata yo boshqa bo'lgan narsalarga undaqangi ochcha ta'sirini o'zini ko'rsatmaydi, xudo xolasa. Lekin ash insonni sal g'ashiga tegadigan narsa ko'rinib turadi. U o'ta kichkina mayda zarra bo'lsa ham, bu ko'z lupa bo'lganligi uchun u narsani kattaroq qilib ko'rsatib beradi. Tushuntiradimi? Mayda changni ham kattaroq qilib ko'rsatib beradi, haligi narsa o'ynatiradi. Endi uni uslubiyati nima desa, mindar muolajasi. Mindar muolajasini 3 oydan ko'p qilsin, keyin ko'z atroflariga asal qo'yib turiladi. Qora nuqot suvidan foydalaniladi. Qora nuqot suvidan. Xudo xohlasa bu narsalardan tezda bartaraf bo'ladi, chiqib ketadi. Tushuntiradimi? Endi asab sistemasining boshqa joylarida ham bir kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, hamdom ustidan ham foydalangani maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushuntiradimmi? Bormi yana bu xususda savol? Savol yo'qmi? Yaxshi, bo'lmasam yakun qilamiz. Assalomu alaykum.